Ongina. Aya, ana norini zo'r qilib qo'yasiz-da. Nima deb tursan yetimchaga o'xshab? Oy, Men diyetagaman onajon. nima degani bu? Ozmoqchi ekan, parhez tutyapti. Mana bizlar o't pufaklarimizni oldirib tashaganmiz. O'lganimiz yo'q. To'g'ri. Ma, ozgina qoldi, jib qo'y. Uyda ozginagina ekan-ku, yesam hech nima qilmas. Chinigul qizim mana tushlangan nonlarni jeb qo'ygin, xosiyat yomon bo'ladi. Ona bo'lingan non qolib ketsa uvol bo'ladi, ha? Yuraymi? Abi Chinnigul qizim, men ham diyeta tutsam bo'lar ekanda. Kesa to'yirmang, ertadan diyeta qilaman ona. Abetgachami? Nima qilibdi? Onajon, semchga choq o'tiribsizlar-da, mansiz. Kelsen ham chaq. Diyetada-ku. Ayajon, nima ovqat qilasizlar bugunga? Manda? Rostdan. Men yaxshi ko'rgan ovqatim-ku. Diyetadasan mumkin emas ular. Ertaga aniq tutaman, javob onajon. Go'rimda ham tutolmaysan. Javob dedimmi sizga? Ertaga aniq semchka bilan tutaman. Salom. Muncha semiribsan, ozgincha diyeta tutib olgan. Diyeta qilyapman bitgacha. Nimaga betgacha? Bizning uyda qariyalar bor, ular baqvat yeydi. Men ularga qo'shilib yeb qo'yaman. O'zim qilishga erinaman-da. Voy to'poy, seni miyan ham yog'lanib ketibdi. Diyet bistro bor-ku, nimaga o'shani nazarga qilmaysan? Axir uni O'zbekistondagi eng mashhur diyet ovqatlari bo'lsa, undan tashqari 24 ga yetishadi. Hattoki Yandex va Uzun marketdan zakaz qiladigan bo'lsang, uyinggacha olib kelib berishadi. Ertada aniq diyeta qilaman. Menga qarang, dollar aka, qachon sovchilarni jo'natasiz? Sovchi? Qanaqa sovchi? Men sen bilan shunchaki o'rtoqman-ki, xayolparast. Nima? Qanaqa o'rtoq? Yaxshi ko'rmaykaning, men o'z deding. Sen uchun qancha azob chekdim men. Ovqat yeb abetgacha azoblandingmi? Men ko'zimga vobshe ko'raman, tushundingmi? O'rtoq.